Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekiston Respublikasi kino foto hujjatlari Markaziy davlat arxivida Amir Olimxonga tegishli suratlar va uning Peterburgda Nikolay podsho bilan uchrashuvi olingan qisqa video tasvir saqlanmoqda deb yozadi O'zbekiston axboroti. Ehtiyot qilib saqlanganiga qaramay, bu tasvirlar hozirda juda xiralashib qolgan. Shunday bo'lsa-da, ularni ko'rib hayratlanasiz. Axir 1900-yillarda shu tasvirning olinishi va uni arxivda saqlab qolinganini o'zi mo'jiza emasmi? Ularga qarab, o'tmishga qaytgandek, davrning nafasini bir dam his qilgandek bo'lasiz. Kichik formatda sarg'ayib ketgan suratlarga boqib, vatansiz amir, nochor u abgor, vatanida o'lgan gadoy, haqiqiy amir so'zlari quloqlarimiz ostida jaranglagandek bo'ldi. Ha, bu so'zlar Buxoroning so'nggi hukmdoriga tegishli bo'lib, u o'limi oldidan qabriga ana shu jumlani yozib qoldirishni vasiyat qilgan ekan. Shu o'rinda Amir Olimxon haqida ba'zi ma'lumotlar. 1893-96 yillarda Peterburgda ta'lim olgan Sayyid Mir Olimxon 1911-yilning yanvarida Buxoro amiri bo'ldi. 1911-20-yillarda Buxoro taxtini boshqardi. U o'zining Buxoro xalqining hasrat tarixi haqidagi kitobida shunday yozadi. Vaqt kelib Buxoroi Sharif davlati buvam, rahmatlik Sayyid Amir Muzaffarxon davri saltanatidan to rahmatlik Sayyid Amir Abdulahodxon mahfuru marhum padar buzrukvorim zamoniga va undan to bu bandai ojiz saltanati muddatigacha mana shu Buxoroda o'tdi. Bu orada muazzam Rus davlati saltanati barqarorligining 63 yilligi davomida bu tomonlarda do'stlik va oshnachilik yuz berib, ikki davlat orasida do'stlik barqaror va bardavom bo'ldi. Shu sababdan Rus davlati xodimlari bilan Buxoro davlati xodimlari o'rtasida kelishuv ham bo'lib o'tgan edi. Shunday kelishuv bo'lishiga qaramay, Amir Olimxon Buxoroda Sovet hukumatı o'rnatilgach, Afg'onistonga chiqib ketdi. 1944-yilda 64 yoshida Qobul atrofidagi Fatuh qal'asida vafot etgani manbalarda keltiriladi.